Bismillahirrahmanirrahim. Dona al. Bugungi mavzu dona al ekan, ya'ni lom shamsiyya va lom qamariyya deyiladi. Xo'p, boshlaymiz. Hamma narsada aniqlikni yaxshi ko'radigan al, ya'ni mana bu bor ekan. U ismlarning oldiga qo'shilib, ularni aniqlashtirar ekan. Masalan, haza maktubun. Bu qandaydir xat. Ha? Mana haza maktubun tanvin bilan kelyapti. Qanaqadir xat degani. Ani endi alif lomni kirgizib, hazal maktubu desak, bu ma'lum bir xat bo'ladi. Tushunali, birinchidan al kirdi, yuqoridagi tanvin ketadi. Hazal alif lom kirgandan keyin al deb o'qiganimizdan keyin maktubun qilib o'qimaymiz. Hazal maktubu qilib tanvinni tushirib yuboramiz. Shu yodimizda qolsin. Agar alif lomsiz bo'lsa, haza maktubun tanvinsiz bo'laveradi. Lekin alif lom kirsa, hazal maktubu bo'lib u qilib o'qiymiz. Yuqoridagi tanvin ketadi. Xo'p, quyosh va oy harflar. Bir kuni 28 ta arab harflarining yarmi quyoshning oldiga borishdi. Mana. Va biz quyosh harflar bo'lamiz deyishdi. Shundan keyin ularni hamma shamsiy harflar deb atay boshladi. Mana. Shamsiy harflar deyiladi bularni. Mana bu hamma harf bor-ku. Buni tushuntiramiz yana. Qolgan yarmi esa oyning oldiga borishdi. Mana oyning oldiga borishibdi. Va biz oy harflar bo'lamiz deyishdi. Shundan keyin ularni hamma qamariy harflar deb atay boshladi. Xo'p. Shamsiy harf bilan boshlangan so'zlarning oldiga al kelganda alning lisi shu shamsiy harf kabi aytiladi. Yozuvda shamsiy harfning ustiga mana bu tashdid qo'yiladi va ikkilantirib o'qiladi. Mana ad-darsu, mana al darsu. Ana endi alif lomni ko'r, alif lomni qo'ysak va u shamsiy harflarga kirsa, alif lomdagi lni o'qimaymizda, keyingi harfga o'tib ketamiz. Ad-darsu mana ad-darsu. Mana d bormikin shamsiy harfida? Mana bor ekan. Mana buni yodlab olamiz bun bilan. Buni yodlab olsak, u yog'i oson bo'ladi. Tushunali? Yoki buni yodlab olsak, bu oson bo'ladi. Xo'p. Alif lom kirdi. Alif lom kirgandan keyin shamsiya harflari bo'lgani uchun d ad-darsu qilib d ga o'tib ketdik. Tushunali? Mana. Mana bu yerda aytayaptilar-ku, al kelganda alning lisi shu shamsiy harf kabi aytiladi. Yozuvda shamsiy harfning ustiga mana tashdid qo'yiladi va ikkilantirib o'qiladi mana. Ad-darsu. Tushunali? Keyingisi qamariy harf bilan boshlangan so'zlarning oldiga al kelganda esa l o'qiladi mana. Al-kitabu. Qani qamariy harf k bormikan bu yerda? Mana k bor. Tushunali? Alif lomdan keyin xulosa qilib aytay. Alif lomdan keyin shamsiy harflar kelsa, alif lomni o'qimaymizda, o'sha shamsiy harfga o'tib ketib, ana shu shamsiy harfni ikkilantiramiz. Ana endi alif lomdan keyin qamariy harflar kelsa, alif lomni al, l qilib o'qiymiz. Tushuntirdimmi? Xo'p, vazifa. Alifbe kitobingizdan qamariy harf bilan boshlanadigan so'zlardan 5 tasini oyning ichiga, shamsiy harf bilan boshlanadigan so'zlarning 5 tasini quyoshning ichiga aniq holatda yozing deb qo'yibdilar. Buni ustozingiz bilan birga inshaalloh qilasiz yoki o'zingiz qilsangiz ham bo'ladi. Xo'p, 5 ta qamariy so'z topishimiz kerak ekan, 5 ta shamsiy so'z topishimiz kerak ekan. Keling, birgalikda yozib chiqamiz. Shu bilan birga qilamiz. Masalan, qamariyani birinchi topaylik. Mana hozir. Hop. Hop, davom ettiramiz. 5 ta qamariya so'z topamiz masalan. Mana al qalamu. Qalamu, to'g'rimi mana? Qamariy harflardan bittasi qof harfi al qalamu bitta ketdi. Keyingisi o'tgan so'zlarimizdan al faslu. To'g'rimi? Ketdi. Yana al al mad ra sa tu. To'g'rimi? Keyingisi yana o'tgan so'zimiz al kabiru. Keyingisi yana bitta topaylik al muniru mana. Al uni ruh. Xo'p, 5 ta qamariya topdik.
Yani şimdi 5'te şemsiye tapışımız gerek. Ha, birincisi uzumuzun kitaptan kandaya da ed-dersu. Ed-dersu. Doğru mu? Ha. Yani şimdi yine bitti. Ed-tilmizu. Okuçu diyen. Ed-tilmizu. Yani. Ha, yine tapışımız gerek. Ha, yine tapamız. R-r. Yani şemsiye harf. R-ri. Şatu, pat pero deyken. Hop, yeni tapışımız gerek. Hop. At-tabe, at-tabe, şiru. Bor deyken hemen. At-tabe, şiru. Turt da taptık. Yeni bitti tapış var ile. Hop. As-saburatu mene. As-saburatu mene. As-saburatu. Mene 5'te kamariye, 5'te şamsiye. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ana, uyga vazifani ham birga qildik. Bugungi darsimiz shundan iborat.